Intellekti aytib beray boshqatdan yana. Bo'ldi. Mana sun'iy intellekt bilan yuvadi. Mana shu AI funksiyasi sun'iy intellekt bilan yuvadi. Bo'ldi. Titmasdan tushundim, tushunib. Tushundim. Ekrajimi o'sha 40 gradus, 60 gradusgacha bo'lgan gradusda sizga vaqtingizni, tokingizni tejab turib, эконом rejim. Эконом rejim. Yuvib beradi. Mana asosiysi mana shu turbo Bosch. Mana shu funksiya ko'pida yo'q. U turbo Bosch degani oddiy 1,5 soat, 2 soat yuvadigan u 59 minut yuvib beradi. Nimani hisobiga siz mana ikkita karcher bor. Mana yerda bor, mana yerda bor. Напор bilan Bu urib. o'sha chayqayotganda напор bilan urib beradi. Urib O'shani beradi. hisobiga tezroq yuvib beradi. Endi mana 39 bo'lib qoladi. 59 bor-u, 39 bo'lib qoladi. 39 to'rtta bo'ladi. Tepada ikkita, pastda ikkita, bunaqa joyda ikkita bo'ladi. Mana o'zi ko'rasizmi? 10 ni chiqarib qo'ygan. 10 chiqarib qo'ygan. Pastda ikkita, tepada ikkita bo'lsa 39 bo'ladi. 39 Bir bo'ladi. yarim soat, 2 soat yuvadiganda bu 39 minut yuvib beradi. Tushundingizmi? Bo'ldi, o'shani kelganda. O'shaniki, boshqa narsa. Bu ham zo'r funksiyada vaqtingizni tejab beradi. Vaqti эконом qilib beradi. Aralashganlar buni aytib berdim. Повседневный kundalik kirlarni ham yuvaveradi. Bu ham zo'r bunaqa. Ha, ali. Mana endi qarang, gipoallergenli одежда manishada o'sha ikkalasida паровой, mana bolalar kiyimi, mana allergiyaga qarshi. Allergiyaga qarshi. Химчистка qiladi, mana bu bolalar kiyimini Dezinfeksiya qilib yuvib beradi. beradi. Ikkalasida ham паровой deb nima, паровой bor ikkalasida. Пар ni qo'shib beradi ikkalasida Qo'shib ham. beradi o'zi avtomatik. Деликатный o'sha aytganim haligi nozik kirlar. Nozik. Спортивный, быстро si endi buniki narigilarga 30 bo'lsa, buniki 14. 14. Tezroqda. Bunaqa beradi. Nima ham bor, karcher ham bor. Karcher hisobiga. Пуховой вещи, пуховой nimalarga keyin o'sha очистка baraman bir marta anaqa. Bir oyda bir marta. Bir marta. Keyin may programmasi, endi bu u programmani o'zingiz belgilaysiz. Mana graduslarni o'zingiz qilishingiz mumkin. Ha. Ha, o'zgartirib. Ha, graduslar o'zingiz qilishingiz mumkin. Taymer ezib bersa, o'shancha o'zingiz qo'yishingiz mumkin nimalarni. Bunaqa baland qilib. Xullas, buni ham bitta ko'rib berasizlar qo'shimcha ma'lumotlar. Qo'shimcha ma'lumotlar kitobini ko'rib berar ekanman-da. Интенсивный o'sha haligi o'tib berish funksiyasi, полоскание qo'shimcha полоскание dedik-ku haligi. Ha, siz bunda chiqaverar ekan. O'zi chiqaverar. 3 sekund emas ekan, o'zi 3 sekund bo'lsa mana yozib beryapti-da ega. Bitta esa chiqaverar ekan bundan. Bunda предварительный стирка, ana предварительный ma'lumotlar yuradi. Предварительный хлопка lar yuradi. Mana ko'rasizmi? Bo'ldi. Qo'shimcha yurishda. Taymer, Wi-Fi. Endi mana bu Wi-Fi ham, endi Wi-Fi alohida tema, uni отдельно tushuntirib beraman. U Wi-Fi bo'lishi kerak, Wi-Fi orqali telefonda LG Smart Things degan programma bor, uni ko'chirib olib turib, buni bilan telefonni bitta Wi-Fi ga ulasangiz, Wi-Fi Ha, Wi-Fi orqali Wi-Fi orqali boshqaraverasiz. Boshqaraverasiz. Ularni доступ boshqa joyda turib ham boshqarsa bo'laveradi. Добавить бельё si bor bunda. Boshida ana shu 2-3 minutda qo'shib olsangiz bo'ladi mana narsani. Boshida. Ha. Ha. Tushundingizmi? Добавить бельё. 2-3 minut yuvgandan keyin, yuvgan payt. Boshlagandan keyin qo'shib olaverasiz. Ochadi. Endi u 5-6 minutdan keyin o'tib ketib qolsa ochilmaydi, chunki уже suv isitib bo'lgan. Isitib bo'lgan bo'ladi. Ochilmaydi. Temperatura ajrim bilasiz, mana bu siqishi, mana bu temperaturasi. Temperaturasi. O'zi osonroqda bu. Mana ajrim. 400dan ko'ra 1200 ketaveradi misol. Ha, 400, 600. Endi hali ovozini o'chirib qo'yishingiz ham mumkin bunda, mana ezib tursangiz, sekin mana ikkalasini. Mana, ovoz. Без звук. Ha. Agar o'chirsangiz ovoz paydo bo'ladi. Bu soatiga qatgan qo'yib, o'zi qo'yadi soatini belgilab. Qayerda? Ha, mana bular хлопка larda o'zi qiladi. O'zi qiladi, ha. O'zi qiladi. Mana bularda masalan chiqadi 45 minut, 36 minut, 52 minut o'zi qilaveradi. Soatiga o'zi qo'yib. Bularda хлопка larda o'zi qiladi. Chunki kir ko'proq bo'ladi-da bunda. Ha, vaqti ko'proq bo'ladi. Mana 39 59 aniq. Смешанный larda o'zi qiladi. Kiringizga qarab turib, mana. Mana o'sha nimaniki, ikkitani eskisi золотой передел bolalar bilan klub rasm yonib qoladi. Ha, polni qulflatib qo'yadi. O'ynasa ham chiqadi, ezilmaydi. Ha. Yana ezib tursa qo'yib yuboradi. Siz qo'yib yuboradi. Ochiladi, ezib tursa yana bo'ldi. Birinchisi, shunisi pastlari bir xil. Anu bilan ichlari bir xil. O'sha ichi aytmoqchi, maydalarni artib, maydalarni artib tozalachicha ochib bersa, hid xush qiya qilib qo'yib tursa, Bo'ldi. Polni berasiz. Buni ham tushunib olasiz. Shu o'zi yuvgandan keyin o'zi avtomatik yana uyda ham borib, anaqa signal beradi. Signal solib chaqiradi. Ezib.